Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan poyga ishqibozlari. Mana bugun qishloqda poyga musobaqasini o'tkazamiz. Albatta poygada kim yutadi, kim yutqazadi hali noaniq. O'shaning uchun albatta poygani oxirigacha ko'rishinglarni maslahat beraman. Men ham qatnashaman poygaga, oxirigacha ko'ringlar albatta. Bu mashina meniki, ko'ryapsizlarmi? Dahshat mashina sotib olganman. Xullas bugun dahshat poyga bo'ladi. Hammasini yengib tashlayman o'zim. Tez haydayman, ko'rasizlar. Men borib tayyorlanib ketdim. Ajitel, nima gap? Jo'q xasir, janob izlab yurgandi. Nima der ekan menga? Ishi bor ekan, tezroq bor yoniga. Mayli, hozir boraman. Qanaqa ish ekan? Menimcha shu poygaga oid ish bo'lsa kerak. Qishlog'imizda dashtat katta poyga boshlanyapti. Ana yoqda ko'rinmas ekan bu yoqdan. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum, keldingmi Jo'qa? Yo'q, kelganim yo'q. Uyimda o'tiribman, hali yotibman, o'tirganim yo'q, tush ko'rib yotibman. Tushimda siz yoningizga keldim-ku. Hazillashma. Qarochi tepadan kashiklarni birinchisi och. Ochdim. Oq qora blokni ol. Oq qora blokni oldim. Endi esa telefonni ko'tar. Hozir telefon kelyapti. Qani edi telefonim? Hozir telefonni topib olay. Alo, eshitaman. Qarochi, men ham qatnashsa bo'ladimi? Anaviga nima edi, poygaga? Bo'ladi. Poyga bo'layotgan joyga keling. Bo'pti, rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Janob mer bitta yetil poygaga qatnashsam bo'ladimi, deyapti-da. Nima deding? Bo'ladi dedim, hamma qatnashsa bo'ladi. Unda men ham Qatnashar ekanmisiz? Shunaqa demoqchi edim. Qatnashing, aytgancha men vloglarni nima qilay? Qarochi, start finish chizig'i chizishi kerak ekan poyga maydoni oldiga. Bo'pti, hozir borib qilaman unda hammasini. Ketdim bo'lmasa janob mer, borib uyimdan asbob uskunalarimni olishim kerak, chunki asbob uskunalar bo'lmasa bo'lmaydi. Qalaysan, qo'shib tur, yo'lga turma. Bo'lmasa tayoq yeb qolasan menda, tushundingmi birinchiga? Aytgancha kamera o'rnatilib chiqilgan qaniydi? Mana kamera, hamma joyda kamera o'rnatilgan. Kameralar o'zim nazorat qilaman, lekin poygaga qatnashsam, o'zim yana nazorat qilsam, to'g'ri kelmaydi-ku. Nimadir qilib eplashtirib yuboraman. Yoki poygaga qatnashmaymikan o'zim? Nima deysizlar? Kommentariy yozinglar, chiqaring, poygaga qatnashaymi yo'qmi? Lekin juda ham qatnashkim kelyapti, chunki poygada agar yutadigan bo'lsam, pul mablag'i qo'yilgan, ya'ni 136 million ming kvadrat, unaqa emas. Qancha edi? Esimdan chiqib ketdi. Xullas anchagina pul qo'yilgan, uni hisob kitobini bilmayman to'g'risini aytsam. O'sha pulni yutib olsam bo'ladi, qaranglar, shuncha mehmon kelgan. Mana shular kuzatuvchilar hammasi poygani kuzatishga kelishgan. Juda ham katta poyga bo'ladi hozir bu yerda. Qayerdan hozir start finish chizig'ini o'rtadan chizish kerak shekilli. Mana shu yerdan hozir ikki qator qilib chizib chiqish kerak. Bittasi oq, bittasi qora bo'ladi-da. Start finish chiziqlari bo'ladi. Juda ham takoy poyga uyushtirilyapti qishlog'imizda birinchi marta, lekin bu narsa hali umrimiz davomida hali poyga uyushtirmaganmiz qishloqda. Oldin balki uyushtirilgan bo'lishi ham mumkin, lekin kamdan kam hollarda uyushtirilgan bo'lsa kerak. Yana bir qator qo'shadiganga o'xshayapman, chunki g'alatiroq qoldi salgina. Yana bir qator qo'shib yoramiz. Bu yerda shashka o'ynab o'tirsa bo'ladi mana ular. Maya qaralaring, biz poygani uyushtirib bo'lgunimizcha sizlar mana bu yerda shashka o'ynab o'tirsanglar bo'ladi, shaxmat o'ynasalaring ham bo'ladi. Qarochi, любой narsa o'ynasanglar bo'ladi. Yana bir qator qo'shar ekanman o'ylab qaradim, chunki g'alati bo'lib qoldi bir tomonni olib tashlaganimga. Xo'p, mana endi qo'yib chiqamiz qaytarib. Yana bitta, ikkita bu yerga daraxt qolib ketgan ekanda. Yo'l qurilish paytida daraxt tagida qolib ketgan ekan, nimagadir bilmayman nimaga. Hammasi chotki. Endi poygani uyushtiradigan odamning yoniga chiqib aytish kerak chotki bo'lgan hammasini. Birata, menga qarang, bilay ko'rib o'tiribsin mana bu yerda kameradagi narsalarni. Ko'ryapman. Zo'r qilsan-ku poyga start chizig'ini. Bo'ladimi? Bo'ladi. Endi poyga uyushtiriladigan joyga poygachilar yetib kelishini kutishimiz kerak. Men mana mashina bilan qatnashmoqchiman, qalay? Zo'r, menga yoqdi. O'zimga ham yoqqan. Bo'pti, politsiyachim kelganmi? Kuzatib turadi-yu, nima muammo bo'layotganini. Tushunarli, kamera bor ekan bu yerda ham. O'zing o'rnatganding-ku. Esimdan chiqib qoldi, kameralarni men bir kuzatib chiqaychi, qanday ahvolda turgan ekan. Adashmasam bu birinchi kamera bo'lsa kerak. Birinchi kamera ekan mana. Mana men obunachilar, sizlar bilan yana Jo'qa va men poygani sharhlab boraman. Men esa sharhlovchi, ismimni to'g'risi esimdan chiqib qo'ydi, ya'ni esimdan chiqarib qo'ydim. Brat hech narsa qilmaydi. Ismingizni unutgan bo'lsangiz eslab olasiz. Qarochi, brata, men ketdim, borib poygaga tayyorlanishim kerak. Mashinam bilan qanaqa tezlikda yurishimni hisob kitob qilishim kerak. Qani hozir minib ko'raychi, yursa bo'ladimikan? Bismillah. Qani, okey. Dahshat mashina-yu, bu takoy-ku. Buni birinchi o'rinda olsam kerak. Normal tez yurar ekan. Aytgancha men burilishlar meni juda ham qiynaydi, chunki burilishlarda normal hayday olmayman, bilasizlar o'zi. Voy, tiqilib qoldim manichiva. Baribir bu kuchli mashina, hech qanaqangi ta'sir bo'lmaydi bunga. Hozir daraxt qurilib ketmasa bo'lgani, juda ham yaxshi hayday olmayman. Uyim.
voy polizimni ham titib tashladim, o rasvo bo'ldi hamma yoq. Borib poygada qatnashmasak ham o'ylab qaradim. Bo'ldi, mashina shu yerda tura qolsin. Poygada qatnashmayman, to'g'risi. Chunki bu mashina haydaguncha hamma joyda rasvosini chiqarib tashladim. Men bu yerlarga qaytadan to'g'rilab chiqishim kerak. Keyin esa poyga maydonini borib yana to'g'rilashimga to'g'ri keladi. Bu nimaga shunday palakat odamman, bilasizlar, doim palakat nimadir ishni boshlab qo'yaman. O'z uyimda blog bormikan, ortiqcha nima edi, sozlab qo'yishga blog ham yo'q. Mayli keyinroq daraxt olib kelib turib sozlab yuboraman. Polizimda xayriyat bu tomonni titmabman ekan. Mayli shu yerdan daraxt olsam ham bo'laveradi. Uzunroq daraxtni ustidan mana bu joydan olsam bo'ladi. Bitta olsam o'zi bittadan menga nechta taxta bera bilasizmi? 4 ta taxta beradi. 4 tadan bemalol yana tugatib yuborsam bo'ladi. Menimcha hozir poyga boshlanib qolsa kerak, o'sha poygani borib kuzataman. Ketdim, ya'ni kuzatmayman. To'g'ri, men bilasizlar poygada kamerachiman, kameralarni boshqarib turaman. Xullas hozir poyga boshlanadi. Ketdim, o'sha joyga boraychi. Qani kim birinchi o'rinda olishi o'zimga ham qiziq. Shogirdim Jak ham keladi poygaga, juda ham qiziqarli poyga bo'ladi. Xo'sh, poygachilar hammasi ketib ketdi. Jak ot minib olganmi? Hoy Jak, sen ot bilan poyga qilasanmi? Ha, ko'rasan endi ot bilan nima qilishimda. Rostammi, nima qilmoqchisan? Ha, ko'rasan-da, ko'rasan. Mayli. Brachga qalaysan? Assalomu alaykum. Sen ham sen yugurmoqchimisan? Men yugurib yengaman. Seni aching bo'liga, sen o'qishing kerak undan ko'ra. Men yugurib ko'raman. Pagnali, yuguringlar, davay. Yaxshi ketyapti hammasi. Hozir men kameradan kuzataman bularni hammasini. Birinchi nechinchi kamera to'g'ri keladi? 3-kamera o'zimning uyimning kamerasi shekilli. Mana ular kelyapti. Ana mashina yo'ldan chiqib ketyapti. Cho'ta pirravasi yo'qmi deyman. 5-kameraga o'tamiz. Qani, har 5-kameragacha ular yetib kelmabdi. Mayli kuzatamiz shu yerdan 5-kameraga kelishlarini. Ana ko'rinishda Jak birinchi bo'lib yetib kelyapti. Mana mashina hali ham yurishni o'rgangani yo'q. Bilmadim qachon o'rganadi. Mana yigitcha, bu cho'ta nimadir neto ish qilib qo'ydi-ku, ya'ni o'zini qisqa yo'ldan haydab yubordi. Mayli, keyin kameraga o'tamiz. 7-kamera. Bu yerda hali o'tishgani yo'q, mana endi o'tishar ekan. Jak burilib ketdi. Ana bola yana qisqa yo'lni tanlagan shekilli. Keyin kameraga o'tamiz. Ana yugurib kelishyapti yigitlar. Bilmadim birinchilikni kim oladi. Har doimgidek Jak ketyapti. Mana bu bola esa ortidan kelyapti. Mashina qani? Pastdan kelyapti. Mashina cho'ta o'zini izini yo'qotib qo'ygan, nimadir bo'lgan. Xo'sh, ular yetib kelishyapti. Ana endi bu yerdan kuzatamiz. Mana kelishdi. Jak birinchi o'rinda oldi. Malades, Jak, sen qalasiga yutding axir. Aytdim-ku, ko'rasan dedim-ku. Seni otingda turba tezlik bor, qara orqasida hech narsa yo'q ekan. Qanday bunday tezlik bilan yugurib kelding sen? Otimni boqqandim shuncha paytgacha. Zo'r. Bo'pti, borsan unda damingni olib tur, biz seni taqdirlash marosimiga tayyorlanamiz. Mayli, ketdim. Bo'pti, yaxshi bor. Juda ham dahshatli poyga bo'ldi, ko'ryapsizlar. Qonli poyga bo'ldi. Jak hozir u yoqqa ham yugurtirib ketyapti. Dahshat ot ekan. Otini sotib yuboraylikmikan? $1 milliard qancha qimmatbaho ot bo'lsa kerak. Hozir janob, janob, Jakni taqdirlashimiz kerak. Nima sovg'a qo'yilgan? Sovg'a pul qo'yilgan, bilasan. $15. $15 zo'r bratan. Короче, hozir Jakni taqdirlash marosimiga mana joy tayyorlayman. O'sha joyda taqdirlash marosimini o'tkazamiz. Tushundingizmi? Ha, davay, tezlash. Aha, mayli. Juda ham cho'tki bo'ldi. Men bor janob merga aytib Jak yutganini, lekin qaraysiz, ot bilan yutish mumkin. Men bilasizlarmi, ana sariq mashinam bor edi-yu, o'sha haydab kelganimda, lekin Jakni yutib tashladi. Mayli, lekin haydash bilmasligim alam qildi-da. $15 bilasizlarmi? $15 ga ikkita uy, ikkita mashina olsa bo'ladi takoy-takoydan. Janob mer qabuldan chiqyapti, Jitel. Janob mer, assalomu alaykum. Qalay, poyga zo'r bo'ldimi? Ha, zo'r bo'ldi, zo'r. Kim yutdi? Jak jiyanim yutdi. Yo'q-a? Ha, yutdi. Seriyoz, u qalay, yaxshi yura olmasdi-yu. Endi yurdi-da, epladi. Zo'r bo'pti, mayli. Borib unda uni taqdirlanglar. Bo'pti, o'shani aytmoqchi edim. Siz bormaysizmi taqdirlash marosimiga? Yo'q-e, menga nima bor? O'zlaring taqdirlab qo'yaveringlar. Bo'pti, janob mer, unda men ketdim. Qayerda taqdirlash marosimi o'tkazsak bo'lar ekan? O'sha yoqda qilamizmi yo'q qishloqda o'rtasida? Qilaylikmikan qishloqda o'rtasida? Hamma ko'radi, zo'r bo'ladi yoki o'sha yoqda ham tomoshabinlar borki, hamma ko'radi baribir. O'sha tomonga taqdirlash marosimi o'tkazamiz. Ketdim, bor joylarini tayyorlab, narsalarni taxlab chiqay. Va nihoyat hozir biz g'olib bo'lgan mana bu yurtdoshlarimizni tabriklaymiz. Tentak urma buni deb bo'lgani o'zing deb bo'ldi. Birinchi o'rin, yo'q, qanaqa birinchi, uchinchi o'rin qishloqqa. Marhamat, senga janob mer tomonidan $1 berildi. Rahmat. Yig'lama, bo'p turadi erkakchilikda. Marhamat, yigitcha, sen ikkinchi o'rin.
Rahmat, menga ham pul berasizmi? Ha, mana pul ol, senga bir stek bo'ladimi? Rahmat, rahmat. Meni o'zi jetel deb bo'ldi yutqazganim bilasizlar-ku. Tentak o'zing yutqazding. Marhamat, birinchi o'rin Jack MK. Yo, men yutdim baribir. Ha, chiq, to'xta. Senga 15 stak dollar, ichida 15 stak puli bor. Buni olib qo'yasan, kisang solib qo'ygin. Marhamat, rahmatlaring. Rahmat. Marhamat, gap bo'lsa, mana muxlislarga gapir. Bo'ldi, rahmat, hammaga rahmat. Ha, bo'ldi. Rahmatdan boshqa rahmat yo'q, qarochi. Voy, tentak, voy, nima Jack turasan? Nima meni uryapti? Bular bir-birini yemoqchimi deyman. Nimagadir uryapti bir-birini. Jetel da deb bo'ldi deb o'ylayapti, lekin jetel deb bo'lgani yo'q. Sen mayli damingni olsang, damingni ol endi borib. Mayli ketdim. Yaxshi bo'ldi mana. Endi biz qarochi muxlislar, hammalaring menga qaramayapsizlar. Bilmayman nima bo'ldi yo yo'qmayaptimi sizlarga. Ha, bo'pti, qarochi yo'qmayotgan bo'lsa o'zingizlar bilasizlar. Men ketdim, borib damni olishim kerak. Ertalabdan beri yuribman o'sha yerda. Mana shu poygani uyushtiray deb charchab ketdim. Ona birat qani edi. Birat, qarang, poygangizni ko'rdingizmi? Takoy qilib o'tkazib berdim. Endi nima boshqa ketasizmi qishloqlarga yoki nima bo'ladi? Yana qaraqatir. Voy, sal qol tushib ketishimga. Nimadir o'tkazasizmi yana? Ko'ramiz. Obunachilarning kommentariy yozib qoldirsin, nima qilsak bo'ladi yana. Ha, bo'pti, obunachilar, eshitdinglarmi? Yozib qoldiringlar, nima qilaylik qishloqda yana shunaqangi qanaqadir musobaqalar o'tkazaylikmi, yo'qmi? Albatta, yozib qoldiringlar, tamom. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.